Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytyaptilar, kimni g'ami, tashvishi bor, men bir duo o'rgataman, o'sha g'am, tashvish, qarz, muammo, mushkulot hammasini Alloh taolo yechib yuboradi dedilar. Deganlaridan keyin yana bir arobiy keldi, kimdir savol so'radi, Rasulullohni chalg'itishdi. Biz uni so'ra olmadik. Va ertasi kuni kelib sahobalar o'zaro aytdilar, kecha Rasululloh bir gap aytayotgandilar. O'sha gapni biz ilg'a olmadik deganda bir sahobiy aytdi, men borib Rasulullohni oldilaridan shu gapni, men shu duoni so'radim, o'rgandim. U duo: La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zolimin degan duo. Bu oyatda ham bor. Bu payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytdilar, birodarim Zunnun, ya'ni Yunusni duosi. Olimlarimiz aytadilar, agar Yunus